Yo'q, bismillahirrohmanirrohim. Qaninglar, homin. Qadam yetdi, balo yetmas. Allohu akbar. Xush kelibsizlar. Ha, shuvoq bo'ling, salomat bo'ling. Mana bizda bir o'g'il bor, sizda bir qiz bor ekan. Sovchilikka o'zimiz kelaverdik. Anchadan beri so'qqaboshman. Yo'q. Qizingizni bir ko'rsak. Qizim, choy olib kel. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizdan ko'ra onasi yoshroq o'xshaydi ekan, a? Bo'lmatan. Qizim, san borur. Shu desangiz, manam anchadan beri so'qqa boshman. Erim o'lib ketganlar. Ha, shunaqa, bilasizmi, yolg'iz bo'lsam hamma ishlarni o'zim uyda qilaman-da. Ovqatlarni bir ham shirin qilaman, uyda o'zim tozalayman. Qizim yotaveradi, uncha ish qilmaydi. Manga ishonadi-da. Yoshman-da. O'shanga voy, choy qo'ymabman-ku. Voy. Shunga nima deysiz? Nima deysan? Nima ham derdim? 4 yosh baxtli bo'lsin. Allohu akbar.